Hozir ko'cha fotografiyasida edim. Mana shu yerda bir kompozitsiya haqida ma'lumot bermoqchiman. Kompozitsiyaning nomi Fill the Frame deb nomlanadi. Bu nima degani? O'zbek tiliga tarjima qilsangiz kadrni to'ldir degan ma'noni bildiradi. Ba'zan suratga olib turganingizda siz tanlagan obyekt yoki qahramon o'zi fondan yaqqol ajrab qolgan bo'ladi. U holatda siz kadrni aynan o'sha qahramon yoki siz tanlagan obyekt bilan to'ldirishingiz shart bo'lmaydi. Aynan mana shu holat, ya'ni mana shu yerda sodir bo'lyapti. Ya'ni mana bu benchlar hozir oq holatda, lekin uni orqasi yashil holatda. Natijada ranglar kontrasti yuzaga kelyapti-da. Bu yerda siz aynan mana shu stilga yaqinlashib suratga olishingiz shart bo'lmaydi. Lekin ba'zi bir holatlar bo'ladiki, uni atroflari juda ham sizga nokerak bo'lgan yoki siz tanlagan qahramonga yoki siz tanlagan obyektga umuman mos kelmagan kadrga xalaqit beruvchi juda ham ko'p elementlar yuzaga keladi. Ana shu paytda mana shu Fill the Frame texnikasidan foydalanamiz. Mana shu yerda Fill the Frame texnikasi juda ham qo'l keladi. Ya'ni agar siz mana shu daraxtni gullaganini va gullarning chiroyini ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, butun boshli daraxtdagi gullarni emas, balkim bir donasini o'zini kamerani yaqinlashtirib turib suratga olib, kadringizda butun boshli kadringizni bir dona gul bilan to'ldirsangiz, yana juda ham ta'sirli kadr chiqadi. Mana shu narsa Fill the Frame deyiladi.